Ey Ayşe kalan kıladım bitti nasıl olsa? Ey yok sana. Nasıl olsa bitti böyle sindir dur olmayısın sindirdi. Rahbar kayırda şilte buldu mu? O iş bu muydu? Ferzendiniz orada koyup kasam iş elas mı? Nuruddin sen sababsız ki menajerde remont kılasan de kudadan korkmayı kabr elas mı? İş vakti de yetiş gerek vakti de. Menge toy ötük etkenliğe giyin hınanı üzülkü bahçeyenizge koyun. Ben ıltımas kıldım kışlak kocalık. Akeler ya yerdi biriniler. Nasıl olsun diyeyim biriniler. Yerdiyem biriniler. Elektri enerji, harajat, salığı 360 bin dolar salığı geçen kapla veremem. Yok deyip bu yerde egesi var deyip. Hiç hacat bana. Hiç hacat bana bu lan. Şunun kem benim. Bunun için katta taşkilatı hacat manası bana şu bulan. Katta taşkilat. Telefon kıladı. Yenge motorak geliyem. Şunu koyas abi motorak motorak geliyem. Bu da den korksun. Buraya tutmaz kılıçtan aldı. Benim üçüncü agregat cahı kanı. Muza satılır. Şu gün geçe kilseniz bro ne bitti şurup uçlamayın ne bitti külüç uçlamayın. Ne rahbari kiymeydi. Neyken bana yer kaçan geçe şu akolge kiyler yer. Kaçan geçe bu akolge yatar. Bunlar hayalge kiymeydi 6-20 milyar kiyer. Sonra 6 milyar da orkada neşte nöle bol ettim sonra bilmeydi hatta ki. Bana neşte nöle bol ettim ki. Bilmeydi hatta ki. 6 milyar. Sen, o yüzden sen cevap verirsem seni bilmeydim ki. Manerde kiyerken dili gittiler, nasoslar, hammas mavlar kayağa gidiyordu ki. Asasi kiyip çıkardıkken mesela üniversitenin özü de. Özü de. Çünkü rahbar deyip durup manişeye özünün küçüğünü kursat alamaydı. Hake üçüncü motoru cahaya koyup koyasın. Üçüncü motoru. Bu bir. Hazır koştu yukarıdık hake. Hake. Ne madde takılla bir attım onu. Koşayım. Min su deyip kançası da kuyup pişip aldılarınızı var. Yığla geldiler mi meslerinize turup tükü. Bilemez arayız. Kayada kanaka motorunu paska obarsam şermenleriniz çıkıp gider. Paska obarsam. Şermenleriniz çıkıp gider. Mol bakta çeken nayınsam şenaz mı? Baka ne kıladı? Boşalıp gitti değil. Boşalıp gitti değil. Bu müracaatçının müracaatı kandı siz ama yoldan bir olasız. Hammasını yangilayın. O'sha yangilab qo'yib bera olasiz. Assalomu alaykum. Biz sizni murojaatingiz bo'yicha Jizzax viloyati Paxtakor tumaniga yetib keldik. Endi sizni qiynayotgan nima muammolar bor? Nima sizga kamchilik? Bularni batafsil gapirib bersangiz. Akajon, men Sharobashvid tumanida Paxtakor Diyorjon firma xo'jayin rahbari Abjalov Nuriddin bo'laman. Aka men hozirgi kunda Paxtakor Diyorjon Dalas firma xo'jaligi 300 gektar chisti yerini boshqaraman aka. Shundan 276 gektar chisti paxta beraman. Paxta ekaman. Shu kungacha hozirgi kunimda faoliyat. Aka bu faoliyati og'irligidan o'sha qiynalayotgan sababini sizlar chaqirdim aka. Mana shu bo'layotgan bu Sharobashvid tumanida bo'layotgan islohotlar juda orqada sababida chaqirdim aka. Yozi bilan aka mana shu motordan juda qiynalib qo'pol bo'lganda uzrga Xudoni o'zi kechirsin. Aka odamlarni mashinani sotib xarajat qildim. Odamlarni mashinasini sotib mana shu motorlarga xarajat qilib berdim. Bu motorlarga siz xarajat qilishingiz kerakmi? Yo'q, aka, bu motorlarga men 1 so'm xarajat qilishga haqqim yo'q. Aytib keting, qaysi tashkilotga tegishli nima uchun? Jizzax viloyati UNES nasos tashkilotlari tegishli nasoslar bo'ladi aka. Bu blok bir nasos stansiyasi bo'ladi aka. Bularga har kuni 504-0961 ga telefon qilamiz. Aka, nasos buzildi. Bugun boradi. Nasos buzildi, bugun boradi aka. Ertaga boradi. Aka, mana shu dvigatellar sotib olib kelib qo'yaverdim. Asosiy norozigarchiligim sababi sizlar chaqirishdan maqsad. 22 iyulda motor yurgizib berdi aka. 22 iyulda paxtalar shona tashab bo'ldi. Halim Xudoga shukr qilaman. 27, 28, 30 sentner paxta beryapti. O'sha yerim ham shu kunda shuncha paxta beryapti. Hozir mana bitta bunti tugatgan bo'lsam, mana ikkinchi muntga Xudo xolasa o'tdim. Ikkinchi muntni ham yopib olsam aka, faoliyatimni to'xtatmoqchi bo'lganim uchun norozigarchilik uchun chaqirdim. Chunki men fermerlik faoliyatimni to'xtatmoqchiman. Sababi hozir meni yonimda umumiy chiqarib beradigan agregatlarni maydoni 900 gektar maydonga suv chiqarib beradi. 900 gektarga shu kunda. Lekin 900 gektar yerda bor yo'q 276 300 gektar ishlaydi. 300 gektar maydon ishlaydi. 300 qolgan 500 gektar mana mol fermaga berilgan, milfos deyilgan joyga berilgan ekan. Biron bir gektarga haqiqatdan samarali foydalanib, bir sotik makkaya ya bir sotik beda ekib foydalana olmaydi. Men iltimos qildim qishloq xo'jaligi akalar, yo yerni beringlar. Nasosni ham beringlar, yerni ham beringlar. Elektr energiya xarajat solig'i 360 ming dollar solig'igacha qoplab beraman deb. Yo'q deydi. Bu yerning egasi bor deydi. Bu yerlarning egasi bor deydi. Xo'p, yerning egasi bo'lsa, bu Jizzax viloyatining ham, Sharob Rashidov tumanining ham, O'zbekistonning ham egasi bor-ku aka. O'zbekistonning o'ziga ham egasi bor. Biz mustaqil zamonda yashaymiz. Aka, bugungi qo'rqadigan zamonda yashamaymiz. Hozir mana paxtaga kirasiz, narxi yerga kirasiz. Lekin per limit degan narsani o'rganib oldi bular. Per limit degan me'yordan ortiqcha elektr energiya ishlatib yubordi deydi. Bular shu narsani o'rganib oldi. Lekin per limit bo'lsa kim sababchi? Men sababchi emasman. 3 ta agregat bor, pastda 2 ta agregat bor. Bu yerda 3-chi agregat umuman tubi bilan yo'q. Lekin qilayotgan ishiga kelsa shunday kelasiz akajon,
paxtaga suv olishim kerak deb nasosni qo'shing deyman, badan yonib ketaman nasos. Yonib ketaman. Sababi nimaligini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Aka boradi, telefon qiladi, yangi motor olib kelyapti. Shunday qo'yas, admotka motor olib keladi. Endi o'zingiz to'g'ri tushuning, 160 lik turadigan joyga qaysi oqmoq 110 lik qo'yadi. 160 kilovatda ishlagan mashin motorlar. Olib kel 350 metr podyomga 350 metr qiyaligi 15-16 metr balandlikka 350 metr masofaga itarib beradi nasos suvni. Shu kungacha kelsangiz, birov na bitta shurib ushlamaydi, na bitta kulich ushlamaydi. Na rahbari kelmaydi. Na mana shu yerda biriktirilgan 3 chonovning uchastka raisi ham birontasi kelmaydi. Siz yuqorida aytib o'tdingiz, bu yerda motor sotib olib keldim dedingiz. Necha pulga sotib oldingiz? 70 millikni naqd pulimga sotib olgan. Pastga ham 65 millik, uni ham naqd pulimga sotib olgan. Bu hozir siz sotib olib kelgan motor, bu siz o'zingiz foydalanasizmi? Bu siz qilishingiz kerakmi bu xarajat? Yo'q, bu xarajatni umuman qilmasam kerak. Majburligimdan qildim. O'zim sotib olib keldim. O'zim sotib olib keldim, majburligimdan qildim. Agar mana shu yerga ketayotgan xarajat men bu zarariga o'ynaganimdan ko'ra, aka qarang. Bir narsani hisob kitob qilamizmi? 276 gektarda men o'rtacha 1000 tonna paxta beradigan bo'lsam, agar men suvni vaqtida oladigan bo'lsam, 1000 tonna degan 10 milliard degan. O'rta meni 10 milliard pul bo'ladi. 10 milliardimning shunday solig'ini to'laydimmi? Men 1.5 milliard davlatga soliq to'layman. 1.5 milliard qo'shimcha qiymat soliq to'layman. Agar bo'lsa men davlatga beraman, bo'lmasa nimani beraman? Men bo'lsa xalqqa beraman, ishchimga beraman, ro'zg'arimga beraman, bo'lmasa nimani beraman aka? Bular bu narsani tushunmaydi. Kelasan buncha davlat paxtasi kuyib pishib, to'g'ri siz tirchilik qilasiz, men ham tirchilik qilaman aka. Kelgan paytimiz biram bir odam uka halolingiz bo'lsin, ertaroq bizdan nima yordam, qishloq xo'jaligidan kelib turib nima yordam, nima qilib beraylik? 300 gektar paxtani ko'kartirib qo'yding, ko'chating chiqdi, o'lib chiqdi. Biz nima yordam beraylik demaydi, rayon umuman ayta olmaydi. Suvga chiqsangiz mana boryapti-ku deydi. Boryapti-ku deydi. Oddiy bir mehmon bolalardan shu yerda cho'pon bolalardan umrim mana shu mashina, mana shu Powerot mashinaga meni mashinam kelaylanib qolgan, tushunasizmi? Kelaylanib qolgan. Bir kunda 3 marta, 4 marta kelib ketaman. Ertalab kelib moylab ketaman, abetda kelib moylab ketaman, kechqurun kelib moylab ketaman. Oxiri mana shu sotib olgan motorlarimni qo'yganimdan keyin buni qutuldim aka. Qutuldim. Lekin sharoit ahvolini qarang. Mana sharoit. Hozir bu nasoslar siz qo'yishingiz kerak bo'lmasa, bu uchun pul ajratilganmi bu nasoslarni ta'mirlash uchun? Aka, bu mana ko'zimni olti bitta narsa bo'ldi, ishonasan. Mana 76 million, 70 million sotib olgan odamga pulini berishga borganda bitta narsa bo'ldi, shunda telefon bo'lyapti. Universitetni endi kimligini bilmayman, u ism familiyasini bilmayman. Shunday chiqib nasoslarni shug'ullanadigan dvigatellar sotib olib keladigan shunday chiqyapti. Nasos sotayotgan odamga aytadi: "Aka, 50% ni to'lasiz, 50% biz to'laymiz." Men 100% pulini olib oldim, ishonasan. 100% pulini olib 45 million so'm mendan pul oldi. 45 million so'm naqd pulimni oldi u odam. Chunki nasos u bechoradan men iltimos qarz oldim, lekin u odam meni sharoitimni ko'rdi, tag'in 70 millionlik dvigatel menga qarzga berib yubordi. Bir haftaga qarzga berdi. Men olib kelib qo'ydim. Aka, 34 million so'm pulimiz bor deb, meni pulimdi, meni pulimni hisobiga. Aka, o'zida qolgan ostatka 30 million universitet pulini ishlatib, aka mendan 50-60% ni to'latib, aka dvigatel olib kelib meni shaxsiy qilib qo'ydi. Universitet balansiga o'tdi bu dvigatel meni. Muhtaram prezidentimizni bir oxirida selektor bo'lgan payt qishloq xo'jaligi ajratilgan mablag'ni eshitib men qo'rqib ketdim. Biz vobshe rivojlanib ketamiz ekanda deb o'yladim. Ajratilgan pulni mablag'ni eshitib men qo'rqib ketdim. Biz vobshe katta rivojlanamiz ekan. Har bir rayonga berilayotgan xarajat, har bir rayonga qilayotgan mablag' juda katta mablag' ajratib berdi. Hisobsiz mablag' ajratib berdi. U pulni men eshitib o'zim qo'rqib ketdim. Shuncha milliardlab, trilliardlab pulni ajratib beryapti tashkilotlar. Kelyapti. Aka, oddiy uchastka nachalnikning tagida bitta jentra. Tushunasizmi? Uchastka nachalnik oddiy elektrikning tagida bitta jentra. Jentra kichkina mashina emas aka, mayli halolli bo'lsin, peshona terim olsa hech kim hech narsa demaydi. Lekin mana yerda kelayotgan dvigatellar, nasoslar hammasi mablag' qayerga ketyapti aka? Sanlik hammasi kulich bir dona agregat borasa kulich yo'q. Shuni mashinaning orqasini ochsam aka bitta naborim har kuni yuradi. Mana shuga kelsam kulich topa olmayman deb nasosni remont qilib ketaman. Hech kim hech kimga yordam bermaydi. Hech kim hech kimga kelib so'ramaydi. Fermerda ahvoli nima bo'lyapti? Fermerga qaysi payt suv kerak? Suvga shartnomaga pechat bosishga bostiradi. To'g'ri, bir xil joylar bor aka. Suv yo'q. Umuman suv yo'qchi, uni to'g'ri tushunamiz. Tubida yo'q. Lekin meniki oqib turgan suv. Oqib turibdi. Kubovoy 4 kub, 5 kub suv to'xtovsiz oqib turgan suvdan men foydalanib, mana 800 gektar yer o'zlashtirilmaydi. Sababi nima? Kimdandir kim qo'rqadi? Yo viloyat prokuroridan qo'rqadi, yo viloyat hokimi. Lekin viloyat hokimi erga solibdi, unaqa adat yo'q. Erga solibdi bir adatini bilaman. Ishlayman degan tadbirkorni qo'llab-quvvatlashni ham bilaman. Ko'rganman emas, men borganman. Yerda ishlayman, hokim boshuncha paxta beraman desangiz, ya paxta beraman, shuncha g'alla beraman desa yer berish mumkin. Lekin mana qishloq xo'jaligi o'zimiz rayonga borib turib, qishloq xo'jaligiga chiqdi, hokimning o'rinbosariga chiqdi. Aka, mana shunaqa yer bo'sh yotibdi. Bering,
Men foydalanayin, soliq to'lang, o'zlashtiring, uzoq 2 yil muddat bering, ko'p so'ramayapman, 2 yilda o'zlashtirib beraman yerda desam, yo'q deydi, buni egasi bor deydi. Lekin tashkilotda 3 ta agregat ishlaydi, 3 ta agregat ishlaydi, lekin tubida 2 tasi. 3-chi agregat tubi bilan yo'q. Absolyutni ketgan, qayerga ketsa ketgani men ketganim aniq pulga ketgan. O'zini bir joyga borib, bular hasharga qo'yib qo'ymaydi. Qo'yganda ham 3-chi agregatda sotga beradi. 1 2 3 agregat qo'yib qo'ydi. Bu agregatlardagi hammasi peshona teriga keldi. Peshona teriga keldi. Bularga kirma deb aytibsiz, ha? Qaysi ichki tartib bo'yicha, qaysi qonun bo'yicha, qaysi yo'riqnoma bo'yicha bu fermerga o'zi suv oladigan nasosdan kirishi mumkin emas. Ko'rsata olasizmi shunaqa hujjat? Yo'q. 3 ta agregat bo'lish kerak, to'g'rimi? 2 ta va dokumentda. Dokumentda 2 ta mi? Ko'rsak bo'ladimi o'shani? O'zi ichki yildan birin 2 tada 10 ming mum 5 yil 3 ta dokument ko'rsa. Ha, dokumentda ilgari bo'lgan bir register davrida bo'lgan bu. 2 ta bir 20 yildan bir 2 ta yo'q. 6 kishi ishlaydi. 6 kishi ishlaydi. Kitobda dokumentda nechta? Dokumentim mana u. Bizga 6 kishi deb aytgan, bilmayman. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat. Bu Nuriddin aka sizdan dvigatel sotib olganmilar? Nuriddin aka sotib olganlar, lekin yarim pulini 13 mart to'lab beraman deb aytgan. Voy aka. Deb aytgan, to'lab berdimi? Shunda yarim pulni Nuriddin aka to'laganlar, to'g'rimi? Ha. 22 iyuldan boshlab suv berganlar rostmi? Shunday. 2 motor 22 iyul. Daftarimiz qani edi? Bor. Farzanding zo'rda qo'yib qolsam ishlayasizmi? Nuriddin, sen sababsiz ki menejerda remont qilasan deb xudodan qo'rqmay gapirasizmi? Kimning imzosi? Endi mening imzomni ko'rsatib beraman aka. Siz o'zingizdan sal qo'rqing, mendan qo'rqmang aka. Bu aka rivojlansa siz meni menga yaxshi. Rivojlanmasa aka shu eski tosiz mol boqasiz, qo'y boqasiz bo'ldi. Eski tos aka, eski xonman bo'lib qolaveradi. Mana nol qilib qo'yibsiz-a meni. Siz boya menga yozib bilan ishlatyapsiz. Mana oyga hisoblasak bu yerda bor yo'q 1 2 3 to'xtang aka, mana to'xtab turing. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kun bor-a, mana 20 kun bo'ldi. Yolg'on gapirishdan oldin yozib bilan demang. Mana 30 kun bo'ldi. Bir oy ketdi. Ey, sen tushunmayapsan. Xo'p. Jim tur, sizga men tushuntirib bersam bo'ladimi? Yo, tushuntirib men tushuntiring. Tushuntiringchi, xo'p. Men bu daftarni men to'ldirganman. Aka, muomalangiz to'g'ri qilib gapiring. Mana 8-chi sinfda. To'xtang, paxta qachon kelgan? Aka Paxta aka 10 aprel kuni kelgan. Aprel kuni iyunda suv olish kerak. Iyunda olish kerak. Iyunni ko'rsating bizga. A, fevral, mart, iyun, 7-chi iyun. 25-chi apreldan keyin 7-chi iyun kelyapti, to'g'rimi? Shunda boshladimi suv berish? 7-chi iyunda mana 18-chi slogacha ishlasin degan. 10 kunga zayevka berilavergan. Nechinchi motor bu? Bitta agregat. Bitta agregatga deb yozilgan mana edi qani? 7 kunga. Tak, mana edi agregat yoziladi. 10 kunga mana kunlar yozilganda agregat bitta agregat bo'lganda ularning yerlar iyun oyida suv ichganmi? Iyun oyida ha ishlagan ichgan bo'lish kerak. Yo'q, men sug'ormaganman. Tak, iyun oyi qani? Iyun oyida nechinchi oy bo'ladi? 6-chi oy bo'ladi. 6-chi oy mana qarang, 6-chi oy kuni kelgan mana 6-chi oy kuni. Xudoga bir birovga xiyonatga, birovni haqiqiy xiyonat odam emasiz-da, mana 3 yildan beri sizni ko'raman. Mirishim otori, necha marta remont bo'lganini ayting bo'ldi, boshqa hech narsa aytmang. Men hammaga javob beraman, bo'ldi. Necha marta remont bo'ldi? Necha marta dvigatel qo'yding? To'g'risini gapiring faqat. To'g'risini gapiring. Mana yerda nechta dvigatel bor edi? 3 ta dvigatel bor, to'g'rimi? Bu 4-chisi, to'g'rimi? Qana dvigatelni necha marta oxirida kuyib ketganda o'shani ham olib kelib, oxir ventilyatorgacha men qo'yib berdim, to'g'rimi? Esingizda bor, to'g'rimi? Bitta universitetdan keladi, Lutfulla degan bor. Bir dona odam bor. Bitta o'sha inson keladi. Bor yo'q. Bitta odam keladi. Qolgan insonlardan hech qaysi nachalnik uchastkaga ham kela olmaydi, kelmaydi. Bu aytayapti, sen kelib bu yerga baqirasan deydi, bir narsani to'g'ri tushuning. Men rahbar sifatida baqirmasam, kuyib pishmasam, bu yerga kelmasam, dala o'zi bo'lmaydi-ku akajon, siz to'g'ri tushuning. Rahbar qayerda shilta bo'ldimi, u ish bo'lmaydi. Bu o'sha zilo suv nasos stansiyasi bo'ladi.